Bugungi YouTube'dagi yangi videomiz "Mani qiyna" challenge. Bunga Asilbek bilan Muhammadjon mani turli narsalar bilan qiynashadi. Video juda ham qiziqarli bo'ladi. Obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin. Biz narsalarni olgani magazinga ketdik. Bolalar magazindan ko'ngillari tusagan narsani olishdi. Un variantini aytgan. Ya, bilaman, bekor aytdim deyapti. Un Nima? To'g'ri. Un emas. Manika shakli. Variant? Yo'q, un emas. Mana bu yoqqami? Mana shakar. Un, un. Ha, mana. Ketdik. Boshqa hech narsa ham yo'q ekan. Hop, biza bu yoqda ketchup bor. Ya, ketchup tegmaylar, shu ketchupda. Ketchup tegmaylar, ketchup. Mayonez nima, bachalar? Qiynashadi. Voy, bilaman. Ikkalasini mayonezdan ketchup aralashtiramiz. Aralashtirib, ketiga. Mana keldi. Kilka. Oling. Kiyik. Yerdan. Sutolon. Nima qilasiz? Ha, bu sut emas, kefir oladi. Kefir. Birdan. Yogurt. Oh, bilaman, kerak emas, вообще kerak emas. Mana. Yo'q. Yogurt kerak emas edi lekin. Yogurt bilan kefirni qo'shib, aralashtirib, nima qilamiz? Qiynaymiz. Bular lekin mana жёстко qiynaydi. Ketdik. Tuxum, tuxum. Tuxum. Voy, tuxum ham olasizlarmi? Olmasak bo'ladi. Bo'lash. Beda. Tuxum lekin вообще. Bilmadim, tuxum bilan nima qilishadi, bilmadim lekin. Xullas, bachalar narsalarni olib bo'ldi, endi biz to'lov qilishga ketdik. Eng hayron qolganim mani balla mana bu nimasi kerak bu, mana bu. Nima qilaman buni? Обед qilib berdik balaga. Обед? Bo'ldi, narsalarni ko'rsatdi. Вообще. Lekin qattim challenge bo'ladi. Oxirigacha ko'ringlar. Ketdik. Xullas, biz ko'rib turganlaringizdek narsalarni olib kelib oldik. Balla mani qiynashga tayyor. Tayyormisizlar? Tayyor. Давай, narsalarni tushuntirib o'tasan o'zing asli. Biza bu narsalar bilan davlatni qiynab o'tamiz va bu anochalarga shartlar bor. Bu shartlarni davlat tanlaydi va Shartlarni tanlayman va shu narsalar bilan qiynashadi. Kifir, tuxum. Lekin mana bu narsa вообще bu bilan nima qiladi bilmayman balla xullas. Ketdi. Go'mi, tayyormisizlar? Tayyor. Xullas, tayyormisan? Tayyorman, go. Faqat mana tuxum tushmasa bo'ldi. Faqat mana tuxum tushmasa bo'ldi. Yo'q, вообще lekin okey. Yo'q! Bila! Yo'q! Omad qara. Voy. Mana. Tuxum. Bir boshdan tuxum. Ketdi, давай boshladik bo'lmasa. Voy, bila. Ey, вообще. Ey, ey, voy. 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 Yo'q, Bo'ladi. yo'q. Yo'q. Bo'ldi, E, bo'ldi, bo'ldi, ikkita yetadi, ikkita yetadi. Voy! Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Oh, oh, yomon og'ir ekan. Voy. Bo'ldi. Voy, Bo'ladi. lekin boke, agar ana shu 10 mingta просмотр bo'lsa, assan lekin azoblayman keyingi safar boke. Yo'q. Da, buncha qiyinchilik bitta laykka arziydi. Ikkita tuxum yeyapmiz. Bunaqa bo'lishini kutmadim lekin. Keyingi safar жёстко qiynayman. Soch to'kilmaymi o'zi? Qarlashana bir. Qarlashana bir. Короче, xullas, mana shu ochinglar qani. Nechun? Sizlarni ham qo'llaringiz nima? Ha. Ish qilib yaxshisi tushsin-da. Yogurt plus ketchup. Yogurt plus ketchup. Voy. Давай. Hozir olsanglar, ichidagi ichiga solamiz ketchupni. Mana aka, yogurt. Endi ketchup solamiz. Solingan. Bo'la, bo'la. Endi bitta cho'p, Balla bo'ladi, bo'ladi, kerak emas lekin. cho'pchan olib. Keyingi video lekin вообще ikkovlaringizni ham bir o'zim qiynayman. Qiyin. Holatimni ko'ryapsizlar aka. Manaki. Tayyor sprey bo'ldi bu. Kerak emas, kerak emas, kerak emas. Inka. Kerak emas, kerak emas. Yo'q. Yo'q. Voy, блин, yo'q. Voy. Keyingisini torting. Keyingisi. Suv puv tushadimi yo'qmi? Suv puv ham bormi? Bor. Ketchup bilan mayonez. Bugun mani omadim. Bugun mani kunim emasmi deyman. Go. Ey, Tamam bu. Ishlab beraman. Voy, ey, yo'ma, yo, yo'm. Bo'ldi, bo'ladi. Bo'ldi. Keyingi shartni olinglar. Uchinchisi ketdimi? Ha. Uchinchisi ketdi. 8 ta, 5 ta qoldi. 5 ta qoldi. Lekin Oo. Ketchup, un plus suv. Suv so'radi, suv tushdi mana. Suv tushdi, lekin ketchup bor yana. Suv tayyor mana. Bo'ldi. Ketchupni oling, ha? Tayyorman. Bosinglar. Voy. Yo'q, lekin realni boshqacha bo'lar ekan, lekin voy, boshimga xuddi bir nima turgandek. Yo'q. Yo'q, ma yo'q. Yo'q. Voy. Bo'ldi, bo'ldi. Ko'zimga kirib ketdi, ko'zimga kirib ketdi, ko'zimga. Vo, vo, suv, vo, suv yoqda ekan. Balki to'xtatarmiz. Keyingi videoga meni qiynaysizlar. Tanlang. Og'zimga un bilan ketchup kirib ketdi. Mana shunisi. Mana shunisi. Stretch. Yaxshi, yaxshi. Stretch. Hech bo'lmasa quyiladigan narsa emaski. Lekin нереально qiyin bo'lyapti, ha? Mobilograf, siz nima deysiz? Yaxshimi? Stretch topinglar. Polni o'rab tayyorlaymiz. Beshinchisimi? Beshinchisi ketdimi? Ikkinchisi. Uchta qoldimi? 3 ta, 3 ta. Issiqqina bo'lar ekan odam. Qalinroq, qalinroq. Mana bu suv kiyim odamga tegdi, yomon gaplarga ekan. Qalinroq. Вообще жесткий shart bo'ldi lekin. Bo'ldi. Yomon ketgan. Чётки. Keyingi shart. Yangi kiyimchalar. Keyingi shart. Bo'ldimi, o'rab bo'ldinglarmi? Yo'q. Mana shunisi bo'lsin, mana. Oching qani. Faqat yeyiladigan narsa bo'lmasin boyagi. Kefir plus kilka plus yogurt. Yo'q. Mana ko'rib turganlaringizdek, oltinchisi kefir, kilka, yogurt. Uchalasini aralashtirib yediramiz. Qaranglar, balla, mana bu yogurt ichi yo'q-ki. Nima qilasizlar, nima qilasizlar? Tugatib qo'ydik. Boya ichayotganingni ham olmamiz tasi. Ichidagi ichiga solamiz. Qanday ochiladimi? Mamga bering, ochib beraman. Qattiqroq tortgin. Mamga bering, ochib beradi. 2 hours later. Yo'q. Bo'ldi, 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 balla, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Давай, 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 давай. O cho'p bilan aralashtirib ichirasizlarmi shuni menga? Ustingdan qo'yamiz, mayli. Baliqdimi? Ha. Ichuni sepinglar, ustimni boshimdan qo'ymanglar. Давай, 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 давай. Ya boshimdan kerak emas, sepinglar, sepinglar, boshimdan kerak emas. Stretch bor. Oo, boshimdan qo'ydik. Mana. Ichimga kirib ketdi baliq. Baliq ichim. Voy. Mana, mana, mana. Mana yomon qiynayapsizlar. Mana shunisi. Stretch Stretch plus suv. Suv qanday? 10 litrli suv emas bu. Bu safar Qashqacha suv bilan qiynaymiz. Qanaqa suv? O'zing keyin Va ko'rasan. nihoyat Sovuq, ey, Davlat вообще. aka kutgan kunlar keldi. Вообще sovuq, ey, ballar. Mana, короче, Davlat aka стрейч bo'lyaptilar. Va xuddi shu vaqtda bolalar meni стрейч bilan qattiq o'rab tashlashdi. Mani oxirida nima kutayotganini esa umuman bilmasdim. Bolalarning aytishi bo'yicha ular meni suv bilan qiynashar ekan. Men esa bu holatimda hech qayerga keta olmasdim. Стрейч ni ichida qimirlashni umuman iloji yo'q edi. Ular meni tepaga olib chiqib, yerga yotqizishdi. Va xuddi shu vaqtda bolalar kutilmaganda Sharti jinisi bo'lyapti, o'rtoqlar. Voy, biling. Ey, bo'ldimi? Voy. Ey, yaxshi ekan, ey. Voy, biling. Qo'lim, qulog'im ketdi. Yechamiz. Oxirgisi qoldi, oxirgisini ham shayx qilib bajarib olamiz. Oxirgisi yo'tgan holimizda. Yomon qiynayman. Yo'q. Yomon qiynayman keyingisi. Tuxum, chilka, un qolibdi, hozir olib Давай, давай, давай. Tuxum, kelka, un. Ey, bachalar! Yo'q, yo'q. Oh! Oh! Блин! Ё-моё! Ё-моё, nima bu? Давай. Lekin okey, lekin нереальный qilaman, ishoninglar. Ishoninglar, ikkovlaringizni ham вообще. Hali biza kutgan kunlar keladi keyin. Ichimga bir nima kirib ketdi, balla. Ey, Turg'az! Turg'az! Turg'azga! Turg'azinglar. Va xuddi shu vaqtda bolalar ustimdan tinimsiz suv sepishni boshlashdi. Bunchalik bo'lishini xayolimga ham keltirmagan edim. Like, комментарий, подписка bosinglar. Mana, ko'rib turganlaringizdek, videomiz va nihoyasiga yetdi. Bunday bo'lishini hali hech kim kutgan yo'q edi. Ichinglar. O'zimiz ham kutganimiz yo'q edi, lekin qanday bunday bo'lib ketdi? Voy, shatar ko'rib turibsizlar. Moysam yo borib chiqamiz, buni ko'rasizlar keyin.